assalomu alaykum qadrdonlar bormisizlar Sizlar sog'inib ketdik opalarim singillarim hoji akalar mana bugun biz toshkent xalqaro aeroportidamiz aman aziz firmasini yana bir hojilarni jo'natish jarayonidamiz kuzatinglar hammaga borish nasib qilsin sizlarni yaxshi ko'ramiz aman aziz firmasi hamisha sizlar bilan qadrdonlar alloh safarlarni bexatar qilsin barcha barchamizga bakatollohlarga bor ibodat qilish nasib qilsin hammalariz filmasa hammanglarni yaxshi ko'ramiz o'zbekistonimiz tinch bo'lsin omin hammangni ham tinch bo'linglar uylangan jirogina hech qachon o'chmasin alloh hammanglarga omadinglarni bersin avvalom sog' bo'linglar hammamizni sha ro'za nisib aylisin umringna ziyoda bo'lsin topganingni to'ylarga uylarga yaxshilik kunlarga bersin hamisha sog' bo'linglar parvadigorim Amin va rabbil alamin allohim hamisha payg'ambarimiz bilan bizni qo'shni qilsin allohim